alaykum, bizda tezkor xabar. Rossiyada ichida 23 nafar o'zbekistonlik bo'lgan avtobus yuk mashinasi bilan to'qnashdi. Rossiyaning Nijniy Novgorod viloyatida ichida 23 nafar O'zbekiston fuqarosi bo'lgan avtobus yo'l transport hodisasiga uchradi. Bu haqida Sputnik xabar berdi. Ma'lum qilinishicha, YTH viloyatining Ardatov Arzamas trassasida sodir bo'lgan. Avtobus va yuk mashinasi to'qnashib ketgan. Avtobusda bo'lgan 23 nafar yo'lovchining barchasi O'zbekiston fuqarolari bo'lib, ular mahalliy qishloq xo'jaligi majmuasi ishchilari hisoblangan. Mahalliy favqulodda xizmatlar xabariga ko'ra, voqea oqibatida 11 kishi jarohatlangan, 1 kishi vafot etgan. RIA Novosti ma'lumotlariga ko'ra, 9-dekabr kuni kechqurun Ardatov tumanidagi Ideal qishlog'i yaqinidagi mahalliy Ardatov Arzamas trassasida avtobus va KAMAZ yuk mashinasi to'qnashib ketgan. Ichki ishlar vazirligining Nijniy Novgorod viloyati bo'yicha bosh boshqarmasi ma'lumotlariga ko'ra, avtobus haydovchisining belgilangan tezlikdan oshirib haydashi avtobusning qarama-qarshi yo'lga chiqib KAMAZ bilan to'qnashishiga olib kelgan. Yo'l transport hodisasi oqibatida 11 kishi tibbiy yordamga murojaat qildi. Avtobus haydovchisi esa vafot etdi, deyiladi prokuratura xabarida. Voqea sabablari o'rganilayotgani qo'shimcha qilingan holda. Eslatib o'tamiz, avvalroq Rossiyada o'zbekistonlik avtobus haydovchisi ishtirokida YTH sodir bo'lgandi. Shuningdek, Rossiyada YTH oqibatida o'zbekistonlik erkak halok bo'lgani haqida xabar berilgan.